Assalomu alaykum. Navbatdagi mashqda ko'rishni boshlaymiz. Bu dumli koptok overlap prinsipini yaxshi o'rganish va uni tajribada sinash uchun qo'llaniladigan mashq. Overlapping action ruschasiga zaxlyos deydi. O'zbekchasiga yana juda noqulay bo'ladi. Harakatlarni bir vaqtda emas, ketma-ket sodir bo'lishi. Asosan shu dum animatsiyasini qilishdan qanday qilishni o'rganadi. Yaxshi qilingan. Yana ham yaxshilash bo'yicha maslahat o'rganadi. Bu birinchi kurs, birinchi workshop, birinchi kurs mashqidan hisoblanadi. Xo'p, bu yerda asosiy pozalar asosan ikkita poza bor. Siz analizda ko'rayotgan bo'lsak, bitta mana bunaqa poza. Ikkinchisi butun bilanga qaytayotgan vaqti mana bunaqa poza. Va o'rtada mana bu yerda mana bunaqa to'g'ri poza. To'g'ri, mana uchta pozani ishlatgansiz. Uchta pozani ishlatgansiz. Animatsiya qilayotgan vaqti overlap actda to'rtta poza ishlatish kerak. To'rtta poza ishlatish kerak. Birinchisi amnaqa C curve bu tomonga va S curve amnaqa S. Ko'rdingizmi? Keyin ularni teskarisi. Amnaqasiga chappacha C va teskari S bo'ldi. Mana shu to'rtta pozadan foydalanish kerak. Mana bu pozadan, to'g'ri pozadan foydalanish umuman mumkin emas, taqiqlanadi. Mana shu to'rtta pozadan foydalanish kerak. Siz faqat mana bu ikkalasidan foydalangansiz. Mana bu yo'q. Buni o'rniga buni bor. O'shaning uchun biroz qattiqroq dum hosil bo'lib qolgan. Endi qanday qilib to'g'rilaymiz, uni haqida gaplashamiz. Tak. Birinchi navbatda mana bu yerda o'rta pozadan boshlaymiz, masalan 8-inchi kadrdan. 8-inchi kadrdan qanday qilishimiz kerak? Dum hozir harakat o'nga davom etyapti. Dumni uchi pastga bo'lish kerak emas, yonga bo'lish kerak. Ya'ni ne bo'lish kerak? Yani, bu bizadi C kurvimiz. Ya'ni anaqa. Xo'p. Mana bu yerda e'tibor beritgan bo'lsangiz, 3 teskari tomonga qarab ketyapti. Bu noto'g'ri. Uch hech qachon uch bilan dum oldinga qarab yurmaydi. Yana qarang, bu tomon oldinga yuryapti, uchi ham oldinga yuryapti. Ko'ryapsizmi? Mana uchi ham ko'rayotgan bo'lsangiz, qarang, uch ham bu tomonga qayrilibdi, bu tomon ham bu tomonga qayrilibdi, bu ham bu tomonga qayrilibdi. Overlapdan maqsad shu, asosiy maqsad hamma narsa bir vaqtda bir tomonga yurmaydi. Masalan, bu tomonga yurayotgan vaqti, bu tomonga yurayotgan vaqti uchi teskari tomonga orqaga yurish kerak. O'sha narsani chiqarishimiz kerak. Tak. Endi bu yerda nima qilamiz? Bu yerda qanday bo'lish kerak mana? Mana bunday bo'lsa, mana bu, mana bu tomonga ketish kerak mana. Mana bunaqasiga ketish kerak. Mana bu yog'i bunaqasiga bo'lib turish kerak mana. Tushundingizmi? Mana. Keyin to'xtab turib bu tomonga to'xtagandan keyin, bu yog'i bu tomonga yurishni boshlaydi. Bu yog' hali ham bu tomonga ketyapti. Ya'ni orqada qolyapti uchi. Tushundingizmi? Uchi hali ham orqada qolyapti. Ko'rdingizmi? Ko'rdingizmi? Bu tomon hali ham orqada qolyapti uchi. Uchi orqada. Chunki asosiy anovi bu yoqqa ketib qoldi. Endi zaxlyos bo'ladi-da, anovdan tomonga o'tib ketadi. Kuchdan, Keyin o'zi bu yoqqa yurgan vaqti, bu yoqqa yurgan vaqti bu anaqasiga ketadi keyin. Ko'rdingizmi? Bu yerda ham xuddi shuni yaman. Tak.
Hani verdim, onu düşündüm. Bir yerde S-curve buluş gereği. Gördünüz. Bir yerde öyle. Gördünüz mü? Asosiy pozalar bana şu. Dedim. Şimdi zahlios bulup doğru bulalım. Hazır. O şey bana bir de kotup koyan pozalı. Ana bul yaptı. Halak bir yaptı. Ana şöyle. Rahmat itibarız için. Şöyle de doğrula bana kısay. Ana şu pozalar da doğrula. Kiyin. Splining ötseyiz bulalım. Hazır. Blocking de anolar var, muammolar var. Mana shu blocking pozlarni to'g'irlash kerak. Mana billar ham xato, nafasiga bo'lish kerak. Rahmat kattakan.